Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Haydovchilar diqqatiga. Joriy yilning aprel oyida Samarqand shahrida o'tkazilishi rejalashtirilgan Markaziy Osiyo va Yevropa Ittifoqi o'rtasidagi birinchi sammiti munosabati bilan Samarqand shahriga kirish yo'llari vaqtinchalik yopiladi. Shu sababli 3, 4 va 5 aprel kunlari viloyat hududidan tranzit o'tuvchi transport vositalari uchun aylanma harakat tashkil etilganligini va maxsus flayerlar ishlab chiqilganligini ma'lum qilamiz. Flayerlardagi QR kod orqali tashkil etilgan aylanma yo'llarni mobil ilova orqali ham ko'rishingiz mumkin. Hurmatli haydovchilar, belgilangan tartib-qoidalarga qat'iy amal qilishingizni so'rab qolamiz. Aziz yurtdoshlar va yurtimiz mehmonlari, mazkur kunlarda Samarqand shahriga tashrif rejalashtirgan bo'lsangiz, imkon qadar boshqa kunlarga qoldirishingizni so'rab qolamiz. Bu ma'lumotni barcha ulashib ogohlantirib qo'ying. Eng so'nggi xabarlar bizning kanalimizga obuna bo'ling.